kechasizlar birdan 30gacha vazifa berilgan, to'g'ri? O'rtada chiqmagan misollar bo'lsa kerak. Qani, davay, aytinglar. 3. Yaxshi, 3-misolda nima debdi? 4 ning 4-inchisi, 4 ning 8-inchisi. 3. Qani shartni aytib o'tiringlar, 4 ning 4-inchisi ko'paygan 4 ning 8-inchisi ko'paygan 4 ning 12-inchisi ko'paygan va hokazo. Ko'paygan 4 ning darajasi 4x teng necha ekan? 4,25. 425. Shunaqami? Xo'p, bo'ldi. Muammosi yo'q. Mana bu man va mani kepgan. Yana mani kepgan. Kepkalarni bir-biriga nima qiladi? Qo'shiladi. Bo'ldi? Qiyin joyi bilgan ishimiz qilib ketaveramiz. 4 darajasi demak 4 qo'shilgan 8 qo'shilgan 12 qo'shilgan va hokazo qo'shilgan 4x. 0,25 bir taqsim 4 emasmi? Uning minus 144-chi. Nima uchun siraz qo'shib ketmadim? Savol nima uchun? Chunki uning oxiri aniq emas. Uni qo'shganimdan nimadir foyda bo'ladimi? Yo'q. Shu uchun sabr qilib nima qilyapman? Shunchaki jarayonni yozib chiqyapman. Mana bu 4 darajasida hammasida 4 bor. 4 qasdini tashqariga olib chiqsam 1 plus 2 plus 3 plus va hokazo plus x o'zi qoladimi? Mana buni joyini o'zgartirsam darajadagi minus nima qiladi? Yaxshi. 4 bilan 4 nima qildi? Qisqardimi? Qoladigan narsa 4 darajasida 4 ko'paygan 1 plus 2 plus 3 plus va hokazo plus x barobar necha ekan? 140. 4 nima bo'lib o'tadi? Bo'lish bo'lib o'tadimi? 4 da qisqartirib yuborsak. Necha bo'ladi? 144 4 da bo'lsa. 36. To'g'rimi? Birdan x-gacha bo'lgan yig'inni kecha o'rgatdimmi deyman sizlar? To'g'rimi? Ketma-ket solay. Boshidagi va oxiridagi nima qilamiz? Olamiz. 1 plus x. Ular soni 1 dan 100 gacha 100 ta son, 1 dan 1000 gacha 1000 ta son, 1 dan 50 gacha 50 ta son bormi? Eng oxiridagi ular soni bo'lib qoladimi? Oxirida x bormidi? Va uning nimasi? Yarmi. Nima uchun yarmi? 2 ta 1 2 ta 1 nima qilganim uchun? Komanda qilganim uchun soni 2 marta nima qilib ketadi? Kamayib ketadi. Teng necha bo'lar ekan? 36. Mana shu bo'lishi ham chiroyliroq yozaylik. Endi yosh bolamasizlar-ku. Taqsim necha? x ko'paygan x plus 1 barobar necha bo'lar ekan? 72. Ay mana bular ketma-ket sonmi? Ko'paytmasi 72 ni beradigan ketma-ket sonlar 8 karra x kichkina son, x plus 1 katta son. To'g'rimi? X teng necha chiqar ekan? 8. Xohlasalar kvadrat tenglama qilishdi. Kvadrat tenglamada nechta yechim chiqadi? 2 ta. Bittasi musbat, bittasi manfiy. O'sib borayotgan musbat sonlarda oxirgisi manfiy bo'lishi mumkinmi? Yo'q, shuning uchun manfiy javob nima qilmaymiz? Olib bormaymiz. X teng necha chiqar ekan? 8. Keyingisi 3 dan keyin yana 7. Tak. 6 taqsim 5 darajasi x kvadrat plus shartni aytib turasizlar. 6 taqsim 5 darajasida x kub plus 27 ko'paygan x minus 1 teng 5 taqsim 6 darajasida minus 9x kvadrat. Shunaqami? Mana bu o'rta plyus aniq. Yaxshi. Demak qaranglar 6 taqsim 5 5 taqsim 6 bir xil. Qisqartira olmayman degan. Faqat joy nima qilgan? 6 tepada bo'lishga joyini o'zgartirsam darajada minus bo'lsa, yana nima bo'lib ketadi? Plyus bo'lib ketadi. Plyus bo'lsa-chi? Minus bo'lib ketadi, to'g'rimi? 6 taqsim 5 x kub plyusini ham ochib chiqaman. 27 x minus 27 barobar 6 taqsim 5 darajada 9 x 6 taqsim 5 da nima qilib ketadi? Qisqardimi? Qoladigan narsa qaranglar ham x kub plus 27 x minus 27 barobar 9 x kvadrat. 9 x kvadrat bu olib o'tishim kerakmi? X kub minus 9 x kvadrat plus 27 x minus 27.
Nima 9x kvadrat oxiriga yozmam? Chunki 3-darajadan keyin abjadni nechinchi darajaga kelish kerak? Kamash borish tartibida. Ana endi qaranglar, yaxshilab qarasam, mana bu a kub minus 3a kvadrat b plus 3ab kvadrat minus bu a minus b ni qavs nimasi bu? Yo'q-e? Kubi. Ha, a minus b ni qavs kubi. Teng 0. Bo'ldi. Ya'ni x minus 3 ning qavs kubi teng 0. Kub yo'qolib ketadi, x minus 3 teng 0 bo'ladimi? X nima chiqar ekan? Tushunarli bo'ldi. Keyingisi 18 mi? Yaxshi. 18-misol 2 darajasi 2x minus 1 ko'paygan. Qolgan nima chiqdi? 2 darajasida 2x minus 1 ko'paygan 4 darajasida x plus 1, to'g'rimi? Taqsim 8 darajasida X minus 1. x minus 1 teng 64 mi? Yaxshilab qaranglar qani. Qayerlardir nimagadir o'xshab ketyapti-da. 2 ning kvadrati, 2 ning kubi, 2 ning 6-chisi. Demak, avval mana bu joyni soddalashtirib, keyin bu bilan nima qilib yuborsam bo'lar ekan? Yaxshi. 2 darajasida 2x minus 1 ko'paygan 2 darajasida 2x plus 2 bo'lib qoladi, to'g'rimi? Taqsim 2 darajasida 3 kub ko'paysa 3x minus 3 barobar 64. 2 darajasi nechi degan? 6. 2 darajasida darajaga daraja qo'shilsa 4x plus 1 bo'ladi, minus 1 plus 2 plus 1 beradi. Taqsim 2 darajasida 3x minus 3 teng 2 ning 6. Darajadan daraja nima qilinadi? 4x plus 1 ayrilgan 3x plus 3 bo'ladi. Sabab nimaga? Mana bu yerda o'rtadagi minus o'zidan keyingi ishora nima qiladi? O'zgartiradi. Teng 2 ning nechinchisi? 6-chisi. Mana bu ikkilar nima qilib ketadi ekan? 4x dan 3x aysam x plus 1 plus 3 plus 4 teng 6 mi? X topsam ne chiqadi? Tushunarli bo'ldimi? 18 dan keyin yana 21 24 ikkilasini ham ko'ramiz. Muammosi yo'q. 21. Tak. 2 darajasi x ko'paygan x kvadrat. Qaranglar, ham darajada x kelyapti, yaxshi misol ekan. 2 darajasi x ko'paygan x kvadrat. Noma'lum ham darajada bor, ham asosda, ya'ni ham kepga noma'lum. O'sha noma'lum ham pastdagi egasi. Tushunarli bo'ldi? Demak, minus 2x kvadrat plus 2, to'g'rimi? Minus 2x kvadrat plus 2 minus 2 ning teng 0 mi? Xuddi shunaqa ham sharti. Yaxshi. Ana endi qaranglar. Men sizlarga mana bu gap aytib ketdim. Kublik tenglamalarda belgilab olishga variant topa olmadingiz, to'g'rimi? Yoki mana bunaqa ko'rinishdagi tenglamalarda belgilab olishga variant topa olmayapsiz. Chunki ikkita turdagi noma'lum qatnashyapti, to'g'rimi? Eng zo'r varianti, ya'ni tenglamani yechishi qaranglar. Birinchisi oddiy tenglama. Noma'lumlar bir tomonga, ma'lumlar bir tomonga. Ikkinchisi kvadrat tenglama. Undan keyingisi ratsional tenglama. Va nihoyat to'rtinchi eng universal usuli ko'paytuvchilarga ajratish. Va unda har doim bitta tomon nima bo'lishi kerak? 0 bo'lishi kerak. Ana endi qaranglar, mana bunda x kvadrat bor. Mana bunda ham bor. Demak, bu ikkalasini bitta komanda qilamiz. Guruhlab ko'paytuvchiga ajrat. Ilojsiz, noilojlikda mana bu ikkalasi nima bo'lib qoladi? Bitta komanda. Bular ikkalasida bir xil x kvadrat bormi? Bir xilligi borligi uchun. Bumi? Aha, bular bu ikkalasini bitta komanda qildim. Noilojlikdan bu ikkalasi bitta komanda bo'ladi, qolib ketgan. Aha, o'rta ko'paytirishga bitta hisoblanadi. Men bularni bitta komanda demadim. Mana bu bilan mana buni bitta komanda dedim. Tushundingizmi? Demak, x kvadrat oldimmi? Nima qolyapti? 2 darajasida x minus x kvadrat oldim. Yana nima qolyapti? 2. Bularda olinadigan 2 bor, lekin 2 ni olmayman. Chunki olmasam ham qaranglar, 2 darajasida x ayrilgan 2. 2 ayrilgan 2 darajasida x, to'g'rimi? O'zi bir xil bo'ldimi? Demak, nima qilaman? Faqat joyini o'zgartirsam bo'ldi. Joyini almashtirsam o'rtadagi minus qayerga chiqadi? Oldinga. 2 darajasida x plus nechi 2. Teng. Ikkalasida minus 2. Ikkalasida bir xillik. Mana bu qavsning o'zimi? To'g'rimi? O'sha qavsdan tashqariga nima qilaman? Olib chiqaman. X yo'q, qisqartirib bo'lmaydi buni.
X kvadrat minus hech narsa yo'q degani nima bor degani? 1 bor degani. Teng 0. Ana endi ko'paytma 0 bo'lish uchun ikkalasidan bittasi nima bo'lishi kerak? 0 bo'lishi kerak. Birinchisi 2 darajasi x ayrilgan 2 teng 0. 2 darajasi x teng 2 ning o'zi bo'ladi. Mana bu yerda 1 bor deganim, 2 lar yana qisqarib ketib x teng nima chiqar ekan? 1. Ikkinchisi x kvadrat minus 1 teng 0. X kvadrat teng 1. X teng chiqadi plus minus 1. Demak, 1 mana bu yerda ham bor, bu yerda ham bor, lekin baribir 1 marta olaman. 1 va minus 1. Tushunarli bo'ldi? Javob nima chiqar ekan? 1 va minus 1. Keyingisi 24. Tak, 24-misolda aytibdi. Tenglamaning ildizlar ko'paytmasini toping. X kvadrat minus 6x minus 5 taqsim 2. X kvadrat minus. Nima degan? 21da. Tenglamani ha ildizlar ko'paytmasini toping degan. Ikkalasini ha ko'paytiringlar. Qani 1 minus 1 ko'paytirsa, avval shartini o'qish o'rgan, uka. Avval so'rayotgan narsasini o'qish o'rganinglar. Shuna bo'li. Men endi shunisini topib berdim, ko'paytirib ham beraymi? Elshot? O'ylab ko'rsam bo'ladi? O'ylab ko'rsa bo'ladi. Hozir o'ylab ko'rasan hozir. X kvadrat minus 6x minus 5 taqsim barobar 16. Ana endi qarang, 2 ning darajasimi bu? Demak, bu yoqni ham 2 ning darajasiga nima qilishim kerak? Aylantirishim kerak. Bu o'zi 2 darajasida x kvadrat minus 6x minus 5 taqsim necha edi? 2 barobar mana bu 16 2 ning 4-chisimi? Mana bu yerda hech narsa yo'q degan darajada 1 bor degan ildiz vazifasi nima edi? Darajani kamaytirish. Necha marta kamaytiradi? Ildizi darajasi necha bo'lsa shu. Hozir ildiz darajasi 2 mi? Ana shu 2 ning darajasi 1 ni 2 marta kamaytiradi degan 2 ga nima qiladi degan? Bo'ladi deganim. Demak, 2 darajasida x kvadrat minus 6x minus 2,5 nima ana buni? Barobar bu 2 darajasi 4,5 bo'ladimi qo'shilib? 2 lar nima qiladi yana? Qisqaradimi? X kvadrat minus 6x minus 2,5 barobar 4,5. Mana kvadrat tenglama, lekin kvadrat tenglama har doim bitta tomon nima bo'lishi kerak? 4,5 ga olib o'tsam. X kvadrat minus 6x minus 7 teng. To'g'rimi? Tak. 3 bilan 4 mi? Yo'q. X teng 7 bilan minus 1. Nimaga? Buni qayerdan topdik? V terimasi x1 plus x2 nimaga teng? 6 ga. x1 ko'paygan x2 teng necha bo'lishga? Minus 7. Minus 7 emasmi? Ko'paytmasi minus 7 ni beradigan 7 bilan birinchisi nima bor? Minus 1 yoki minus 7 va 1 bormi? Ikkalasi yig'indisi mana bunda 6 ni beradi, mana bundachi? Minus 6 ni beradimi? Buni ola olmaymiz. Demak, tepadagiga ko'ra mana bu 6 ni, demak ildizlar 7 va minus 1. V terimasidan foydalansak ham bo'ladi. Tezroq topish usuli. Lekin har doim ham bu yo'l bilan nima qilib bo'lmaydi? Topib bo'lmaydi. 24 dan 30 gacha yana bormi? Ildizlar ko'paytmasini so'ragan bo'lsa, ko'paytirasizlar 7 kara minus 1 minus 7 yoki V terimasidan aytsam bo'ladi. Ya'ni ildizlar ko'paytmasi minus 7 ga teng. 26. Ha, 0.25 1 taqsim 4 desalaringiz bo'ldi. 27. Tak, fx barobar ildiz ostida minus x kvadrat aha minus 6x minus 8. pastda 7 darajasida X 7 darajasi x minus 3 keyin minus 1. minus 1. Minus 3 darajada. Aha, bo'ldi, tushundim. Funksiyaning aniqlanish sohasini toping degan. Aniqlanish soha uning mavjud joyi, to'g'rimi? Mavjudlik yoki mavjud bo'lmasligi, ya'ni uni cheklash, funksiyani cheklash birinchi bo'lib qayerda bo'ladi? Maxraj. Keyingisi juft darajali
Mana bu yerda qolib ketdi. Ildizdami? Mahrajda qanaqa bo'ladi? Mahraj o'zi teng emas nimaga? 0 ga. Ya'ni mahrajda 7 darajasida x minus 3 minus 1 teng emas 0. Buni tenglamadagi ishlab ketaveramiz. Teng emas degan belgiga ahamiyat bermay x minus 3 barobar 1. Qaranglar-da, menga aynan nechi kerak? 7. Bu 1 istalgan sonning 0-darajasi. Istalgan son, ya'ni barcha sonlar ichida menga aynan nechi kerak? 7 mi? O'rniga 7 0 desam bo'ladi-a? 7lar nima qilib ketadi? X teng nima chiqar ekan? Tushunarli bo'ldi-ya. Keyingisi juft daraja ildizi ya'ni minus x kvadrat plus 6x minus 8. Katta yoki teng nimadan ekan? 0 danmi? Ya'ni juft daraja ildizining ichi 0 dan nima bo'lishga katta yoki teng. Minusga bo'lib yuborsam x kvadrat minus 6x plus 8 kichik yoki teng 0. To'g'rimi? Buni ko'paytiruvchilar ajratsak nima bo'ladi? Ayting-da. X minus 4 x minus 2. Kichik yoki teng nimadan? Bu oraliq usulmi? Har bittasini 0 ga tenglasam x teng 4, x teng necha chiqadi? 2 mi? Oraliqqa qo'yamiz. Ikkalasi ham nima qiladi? Kiradi, chunki tenglik belgisi bor. 2 va 4. 0 qayerda? Mana bu joydami? 0 qo'ysam musbat, keyingisi manfiy, keyingisi nima bo'ladi? Musbat. Chunki men o'rgatardim. Mana bu x minus 2 ni mana bu yerdan olyapman-da. Bu ko'rinishda modul bormi? Yo'q. Juft daraja bormi? Yo'q. Demak, ishora keyingisiga o'tayotganda mana shu nuqtadan keyingisiga o'tayotgan o'zgaradi. Qachon o'zgarmaydi? Qachonki modul bo'lsa yoki juft daraja bo'lsa. Bu yerda daraja yo'q emas, bor. U nima? 1 juft sonmi? Yo'q. Ana keyingisi 4 dan nariga o'tmoqchiman. Chegara 4 dan mana 4. Uni ko'rinishini mana bu yerdan oldimmi? Bundan modul bormi? Juft daraja bormi? Yo'q. Ya'ni ishora nima qiladi? O'zgaradi. Menga 0 dan kichik joy kerak. 2 dan 4 gacha. Lekin qaranglar, mana bu joyda teng emas, teng emas, teng emas. 3ni nima qilma dedi? Olma dedim. Bu o'rtada 3 bormi? Tushundingizmi? Ya'ni mana 2 dan 3 gacha boradi, 3 ni olmaydi, birlashma. 3 dan qayergacha? 4 gacha. Mana funksiyaning nimasi bu? Aniqlanish sohasi. Demak, keyingisi aytgan tegishli bo'lgan barcha butun sonlarni ko'paytmasini toping degan. Bu yerda faqat 2 bilan 4 kiryaptimi? Faqat 2 va 4. Ya'ni 2 ko'paygan 4 necha bo'ladi? 8. Tushunarli bo'ldi. Javobimiz nima chiqar ekan? 8. Davay yoz oling.